Assalomu alaykum, obunachilar, yurtdoshlar, yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Bugun 27 moy, haftaning ikkinchi kuni, 2025-yil. Xozaris, Xorazm Xozaris bozoriga keldik. Qisqacha narx navolarni bilib chiqamiz. Shakar, hokazo, qurtlar, hammasining narx navolarni bilib, tanishtirib chiqamiz. Kanalda yangi bo'lsangizlar, bir layk bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Shakarlar necha bo'ldi? Kilosi 14, xalta qancha bo'ldi? 650 ming so'm shakarini. Bag'asi tengkaring ana shunday. Shu yerda do'kon bor bo'libdi, hamma bor. Shakarlar 650 ming so'm. Baqa qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. Ha? 15 ming so'm. Assalomu alaykum, usta. Og'ir necha bo'ldi? 3 kilosi 10 ming so'm. 3 kilosi 10 ming so'm. Erikning? Eriklar 5 ming so'm. 5 ming so'm. Go'shtlarning? 10 ming so'm. Yaxshi, rahmat. So'ramiz. Shunday ketaveramiz. Kartoshkalar necha bo'ldi? Piyozning? Yashi? 5ta. Yaxshi, rahmat. Karam necha bo'ldi? 6 ming so'm karam. Bodringning? Bodringlar necha bo'ldi? Sizlar Nega 6 mingmi? 5 ming. Bananning? 3 mingchisi? Banan necha bo'ldi? 20. Assalomu alaykum, usta, hurmat. Chesnok qancha bo'ldi? 28 dan. Bu yaproqni pachkasi necha bo'ldi? 2 ming so'mdan. Hozir sezon kelayotir, aslida olib qo'yish kerak bu yerdan. Limon 50 kiloga. Ha, ajoyib limonlar. Mosh necha so'm bo'ldi? 20. Lobiya? Lobiyaning? 25 ming so'm lobiyalar. Payvandi qo'lim necha bo'ldi? Payvandi qo'lim. 50 ming so'm. Yaxshi, rahmat, salomat beradi. Assalomu alaykum, ustalar. Chaqilma g'o'z qancha so'm? 50 ming so'm. Yupqa po'chak. Qasrdan ekan. Ha. Yaxshi. Ha? Zakon yana. Olib boraymi? Ha, unda ne? Yana. Berada chaka chuka joyi. Xeyli-xeylilar bor. Uyranishiga. Qo'lim necha bo'ldi? 50 ming so'm. Zo'r, yaxshi, pevanda. Dahshat, qip-qizil bo'lib pishgan shiraligini. Hamisha o'zim shulardan olaman. Shu birodlardan olaman. Telefon nomerini ham qoldirib qo'yamiz agar. Aha. Shundan menga 1,5 kilo berasiz. Qaytib beraman. 2 kilo oldimi? Ha, 2 kilo. Ha. Zo'r erik. Ajoyib vajligi erik, zo'r. Молодец, bolalar, rahmat. Hamma yerimiz bor, zo'r beramiz. Zo'r pishgandan bu, zo'r pishgan. Ham yaxshi. Mana qarma istesangiz, qarma olsangiz ham, plov olsangiz ham ajoyib bo'ladi. Ha. Pista shiraningiz necha so'm? 150 ming. 150 ming so'm. Eng yaxshi shirang. Eng yaxshi. Yaxshi. Endi maqtagan emasdan bu birodlarning o'zi молодец, gap to'g'ri emas. Aytib, garantiyalik beradilar. To'g'risi rahmat. Va kishmishning xili-xilisi bor. Kishmish ham молодец, bugun kishmish bor. 80 ming. 80 ming so'm. Bo'lsaning Bu ham 80 ming. 80 ming. Belki 75. 75. Mashinada bo'lishi kerak. Mashina tarafida bo'lishi, mashinada bo'lishi. Ha, telefon nomeringizni ayting qancha? 99 danmi? 99 dan 964 60 75. 60 75. 75. Murojaat etaverasizlar. Yaxshi, savdo bersin. Yaxshi kunlar bersin. Shularni hisoblab beravering. Qisqacha tanishtirib ko'ramiz. Pomidor necha bo'ldi? Pomidor 10 000 so'm. Огурцlarning? 5000 so'm. Ya, rahmat. Assalomu alaykum, yenga. Gilos qancha bo'ldi, yenga? Gilos 30. 30. Bananlar? Mana 20. 20. Qizilolma necha bo'ldi bu? Qizilolma 22. 22. Tashqo'ti? Asatan 22. 22. Rahmat. Assalomu alaykum. Bolalar kilosi necha bo'ldi boldan? 55 dan kilosi. Hammasi, a? Ya, rahmat. Hammasi. Boldan kelguncha xato kamchiliklar bo'lsa, oldin o'zi so'raymiz. Bu birinchi Bezor bozorining markaziy qatori bu. Shaftoli necha bo'ldi? 45 000 so'm. Shaftoli, yaxshi shaftoli ketdi, gulli shaftoli. Eriklarning 15 000 so'm. Gilos? Gilos 35. 35. Qulupnay. Qulupnay? Qulupnay 50. 50. Qulupnay tushmadi u. Yil Chiyekuanga baholar qimmatroq bo'ladi. Mana tuxumlar, yumurtalar. 1100 so'm, 1000 so'm, assalomu alaykum. 900 so'm. Birinchi odam kelaveradi. Vazir necha bo'ldi? Assalomu alaykum. 19 300. Alangalanang. 15 000 so'm. Nukusning? Avangard deganmi? Avangard necha bo'ldi? Bu Nukusmi? Necha so'm bu? Ha, beradi. Assalomu alaykum. Yumurtalar 1100 so'm, 900 so'm. 2 blok irisidan berasiz, yenga. Ha. Yarashtirib beradilar, shu yarashtirib. Yarashtirib beradilar shu yerda. Kelaverasizlar. Jigarlar necha bo'ldi? 5,5. Qora jigari 5000 so'm. Qo'qiriz 5000. Ushoqning? 3dan. Qo'ta kapak? Karam necha bo'ldi? Karam. Katta Kashka necha bo'ldi? Ko'ra. Kashka. Kashka 5. 5 000 so'm. Uydiki o'shida, ha? 5 000. Piyoz noq piyoz? 5. Yumurtalar korobka necha bo'ldi? Yumurtalar. Yumurta necha bo'ldi? Assalomu alaykum. 1000 so'm, 1100. 1000 so'm, 1100 so'm. Qizil kashka necha bo'ldi? Assalomu alaykum. 5,5. Piyozning? 3,5. Yaxshi. Assalomu alaykum. Olmalar necha bo'ldi? 10dan. Shoy olma. Gilosning? 35dan. 35dan. Yine sharayli shaftoli kelibdi joy. Erikmi ya? Shaftoliga o'xshab ketadi. Necha so'm bu? 10dan. Berishsanmi? Yaxshi, rahmat. So'dangiz kelaversin. Jasurbek номер 1. Narsa. Tarvuz qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. 3? Ha, tushadi. Mana 3000 so'mga chiqib tarvuzlar. Yaxshi tarvuz. Yerdiki bu? Qashqadaryo. Qashqadaryo, boshqa daryo. Молодец. Tarvuz necha bo'ldi? Assalomu alaykum. Tarvuz 3000 so'm. 3000 so'm. Mashalloh. Güzel. Gilos qaning? Assalomu alaykum. Giloslar 20dan 30dan. 20dan 30dan. Chiya chiqmadi, chiya yo'q shu yerda. Yo'q, bunda yo'q. Yo'q, ana shunaqa chiya. Qovundan 7dan. 7dan. Kilosi, Yaxshi, salomat bo'lsin. Ha? Olib ketaman ketishni. Assalomu alaykum. Pomidorlar necha bo'ldi? Chakkamizlar. Assalomu alaykum. 2 kilosini 15 ming. 2 kilosi 15 ming so'm. Bodring? Bodring 3 kilosi 10 ming so'm. 3 kilosi 10 ming. Chesnokning? Chizig'i 25. 25. Yaxshi, rahmat. Rahmat. Bola, Geçsenize bir 15dan. Yaxshi, rahmat. Ha, tarozlar tushibdi. Taroz necha bo'ldi? 2,5 ming so'm. Ha, 2,5 ming so'm. Chaqmoq urib beraman og'a, Luboyni. Liboyini chaqmoq urib beradilar. 100% garantiya. Surxondaryoning tarozi. Surxondaryoning tarozi. 100% garantiya tarozi. Yaxshi, rahmat. Savdomiz bo'lsin. Pomidorlar irisi necha bo'libdi ekan bular? 10 ming so'm. Yaxshi. 10 ming so'm pomidor ham tushibdi. Assalomu alaykum. Bolg'a qancha bo'ldi? 14 ming so'm. 14 ming so'm. Pomidorlar? Pomidor 9 ming so'm. 7 ming so'm. Maydasi 7 ming so'm. Yaxshi, rahmat. Ro'za necha so'm? O'zi 9. 9. Pomidorlar 3 ming so'm. Bodringlar 3 ming so'mga tushibdi. Kech bozor soat 12 12dan o'tdi degan. 20 nima bo'ldi? Assalomu alaykum. Nashpotalar necha bo'ldi? Nashoti 20 ming so'm. 20 ming so'm. Banan? Banan ham 20 ming so'm. 20 ming so'm yana. Mandalinlar? Mandarin 30 ming so'm. 30 ming so'm. Limon? Limon 255. Napsi Argentina limon 35 kilosi. Olmalar ne? Olmalar 4 ming so'm. 4 ming so'm. Karamning? 10 ming so'm. 10 ming so'm. Lablagi ne? 4 ming. 4 ming. Barg'arbash? 10 ming so'm, 14 ming so'm. Baqlajon? 13 ming so'm. 13 ming so'm. Qizil karam? 6 ming so'm. 6 ming so'm. Karam? 5 ming so'm, 4 ming so'm. Bu 5 ming so'm, bular 4 ming so'm. Maydalar 4 ming so'm. Yerisini gashtirib bermaysizmi? Kelishtirib beramiz, 4 ming beraman. Ko'p olmadim. Bir rost mantiqchalik, mantiqqa zo'rdanmi? Desa mana bu ikki kalla bering. Rost mantiq ettiradi keliningizga. Sinmagan. 19 600 so'm bo'ldi. Ya, ko'pirsa necha bo'ldi bahasi? 5,5. 5,5. Jigarlaring? Jigaram 5,5. 5,5. Hozir sezon kelatiradi, egasi. Qara jigarining? 5 ming so'm. 5 ming so'm. Bug'doylaring? Bug'doylar 3300. 3300 so'm. Yaxshi, rahmat, savdomiz bo'lsin. Hozir kerakli vajdanmi dehqonchilikda hozir egatiran sezon kelatir. Yaxshi. Arkamda Chekidlar necha bo'ldi? 15, 14, 15, 14. Sutning bir amitiligi 10 ming so'm. 9 beradi. Sariyog' kilog'i necha so'm? 80, 85. 80, 85. Yaxshi, rahmat. Qancha so'm bir amitiligi? 13, 15, ha? Yaxshi, rahmat. Jasurbek nomer 1 desa chiqadi. Kartoshka, piyoz, gashakning narxini olib chiqamiz do'stlar. Assalomu alaykum. Necha qancha bo'ldi? 60 ming edi. Hozir ham bor yana deydi. Hozir rahmat. Karamlar nima bo'ldi? Menga 4 ming so'm. Rost karam mont desangizlar hozir zo'r. Piyoz aholi qancha bo'ldi? Iyasi olgan. Og'irsi nima bo'ldi? Bodring. Bodring 3 kilo. 3 kilo olaman. Assalomu alaykum. Piyoz ne? Piyoz 4,5. 4,5. Kartoshka 6 dan oldi. 6 dan katta ekan. Yashilning? Tamam. 6 dan. Yaxshi savdomiz bersin. Yaxshi. Mayda kartoshka necha bo'ldi usta? 4 ming. 4000 so'm ekan maydasi. Assalomu alaykum. Yashillar nima bo'ldi? Yeşiller 5000 oldu. 5000 oldu. Bu ham 5000 mi? 5,5. 5,5. Kerishgan qizil kerishgan. Qizil kerishga 5000 so'm ekan. 5000. Bularning? Ular 5,5. 5,5. Maydaroqi 4000. Maydasi 4000 bo'ldimi? Ha. Bo'ladi. Молодец. Tushibdi.